Xo'p aziz obunachilar, Buxoro viloyati G'ijduvon tumani markazida Bodo Motors kompaniyasining rasmiy dilleri ochildi. Bu yerga narxlarimiz optim narxlarda rasmiy diller bo'lganligi uchun. Xo'p, zavodda qanaqangi narx bo'lsa, bu yerga ham xuddi shunaqangi narx navo. Ko'rib turibsizlar, velosipedlarimiz, elektromobillarimiz, benzinlik Alp Motors'ni, benzinlik mototsikllari 600 kilodan 300 kilogacha, elektromobillarimiz, kabinaliklarimiz, xo'p, benzinlik Alp Motors'ni mototsikllari 3 kaloslik. Xullas, hozir ichkariga ham yetarlicha assortiment bor. Skuter deysizmi, qanaqa deysizdan qat'i nazar. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, bolalar uchun ham avtomashinachalar hammasidan bor. Undan tashqari zapchaslarimiz, xo'p, skuterlarimiz mana yetarlicha optim narxlarda mana shu yerga bor. Zapchaslari boshqa brend bo'lgan elektromuravilarni ham zapchaslari, motorlari, xullas barcha detallari mana shu yerga mavjud. Zapchaslari ham, skuterlar ham, elektromuravilar ham hammasi optim narxda. Hozir sizlarga video davomida chiroyli ma'lumot beramiz bir boshdan narxlar haqida. Xo'p, aziz do'stlar, e'tibor beramiz mana arzon narxlarda benzinlik Alp Motors'ni muravilari. Xo'p, orqasi qo'sh balonliklari ham bor. Mana ko'rib turibsizlar. 4 tonnagacha yuk ko'taradi. Orqasi resorda qo'sh balon resorlik zadni mosta. Vadimni axlajinalar bilan birgalikda. Xo'p, narxlari ham juda arzon narxda optim Alp Motors'ni rasmiy dilleri akalarimiz birinchi qo'l bo'lgani uchun bu yerda juda ham arzon. Xo'p, elektromuravi, benzinlik muravi sotadigan akalarimizni bemalol hamkorlikda taklif qilamiz. Shu yerdan olib turibsiz, o'zingizga muravilardan sotishingiz mumkin. Xo'p, aziz obunachilar, mana G'ijduvon tumani markazida Bodo Motors kompaniyasining rasmiy dilleriga yetib keldik. Bu yerga boshqa joylarga nisbatan narxlari arzon, sababiki rasmiy diller optim mana shu yerga fura bilan kelib tushadi. Xo'p, G'ijduvon filiali qayerga deyishingiz mumkin? Bodo Motors'ni mana ko'rsatib o'tamiz. G'ijduvon tumani Laylakdan shunaygina shaharga qarab kirib kelishga svetoforga yetmasdan o'ng qo'yilga. Bodo Motors telefon nomerlari ham chiqarib qo'yilgan va ana bunaqangi elektromobillarimiz va muravilarimiz chiqarib qo'yilgan reklamaga. Xo'p, ko'rib bemalol kelishingiz mumkin. Ekranda telefon nomerlar qoldiramiz. Shu telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar 24 soat sizning savolingizga javob beradilar va любой momentga kechqurun bo'ladimi, ertalab bo'ladimi, abedga bo'ladimi, любой payt tashrif buyurishingiz mumkin. Kelib, mana shu yerdan xarid qilishingiz mumkin. Elektromobillarimiz bor, tayyoriga, nalichisiga va velosipedlarimiz, skuterlarimiz, detski o'yinchoqlarimiz, detski pultlik mashinchalarimiz hammasidan bor. Skuter deysizmi? Xullas, video davomida chiroyli sizga ma'lumot berib o'tamiz. Bizga hozir yordam beradilar akamiz, bularni ma'lumotini beradilar. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ishlarda yaxshimi? Xo'p, obunachilarimizga aka, bir G'ijduvon tumanidagi Bodo Motors'ni rasmiy dillerini ko'rsatish maqsadida yetib keldik, sababki G'ijduvon tumanida ham bor Bodo Motors'ni rasmiy dilleri. Aka, narxlar qolgan joyga nisbatan arzonmi sizga? Bizlarni Bodo Motors rasmiy dillari O'zbekiston bo'ylab hammasi narxlari bir xil. Aha. Masalan, mashinalarimiz 5000 dollar turadi. Aha. Xo'p, Vodiyda ham, Toshkentda ham 17 ta filialimiz bor O'zbekiston bo'yicha. Bizani ofitsial katta bazamiz Vodiyda joylashgan. Qolganlari hamma joy narximiz bir xil. Mana mashinalarimiz Vodiyda ham qanaqa narx bo'lsa, bu yerda ham xuddi shunaqa narx navo. To'g'rimi aka? Shunaqa aka. Mani tushunishim bo'yicha. Xo'p, endi bu elektromobillarimiz bular aka bir zaryad bilan necha kilometr yurib beradi va necha o'rindiqlik? Xo'sh, o'rindig'i 5 o'rindiqlik akajon. 150 km yurib beradi. Xo'p. Narxlari 5000 dollar akajon. Narxi 5000 uydan uydan zaryadga to'ladi, 10 soat, 8 soatda to'ladi akajon. Kechqurun qo'yasiz, kunduz yuraysiz. Necha kilometr yurib beradi dedingiz? 150 km akajon. 150 km yurib beradi. Xo'p, ranglari har xilidan bor. Har xilidan bor. Diskalari saka diska, balonlar razmeri 13mi? 13 akajon. 13 duyumdagi saka diskalar. Xo'p, saloniga e'tibor beramiz. Salonlari ham juda chiroyli va nima deydi, akkuratni ishlab chiqarilgan. Konopkalari avtomat. Xo'p, monitorlar bor luboydan. Orqa o'rindiqqa ham shu alohida eshik bormi bunga aka? Shunaqa. Mana aziz obunachilar, alohida eshik.
koyup görüşürüz mümkün. Benim onu götürüp manzilge kete olasız. Bagajımız hem katarak, yük yükleşke. Kokla sayısı değil, yani yutkır sayısı gel. Yana da katalaşadın. Magazinge yük taşırsa böyle daha kötü, doğru mu? Şuna bana. Hüp, dam krat, balon kluç, zaryadnik. Bula koşu berla, doğru mu? Aha, özün komplekti gel. Batarikası şöyle mi, ostu gel? Batarikası sizden anı ostu da. Ha, sizden anı ostu gel. Hüp, kulas. Kattalik cihattan, akı Matiz'den... Kattalok. Matiz'den kattalok, doğru mu? Aha, Spark'dan kattalok. Kulas. Spark'dan küçük, Matiz'den katta 5 oranlıklık, 5 de eşiklik. Harkıl sivetli bor. Aha, harkıl sivetlerden bor. Oldu, kapot oca şartmaz. Aha, şap, kapot şartmaz. Endi, Bodo Motors'ını, bana buna hangi, benzinlik, elektrilik, kulas, velosiped, uçkalöslik, muravilerimiz ve benzinliklerimiz bor. Hozir, akamız bulanı bize malumotun beradılar. İçkere ekranımız, içkere dayan. Bolalar için mahsus elektrilik, moşinala, skuterla, hamasdan bor. Xo'p, aka, eng aslavni bu velosipedimizni razmeri necha va narxi necha pul? 24 diskali razmerli akajon. Bularning narxi $300-$400 turadi. Ish shuni 22 diskasi bor, $310 turadi. Optim narxlari bu. 22 razmer, kattami kichikmi? 22-si salgina kichik. Salgina farq qilmaydi. En aslanı şundan kuyuban o zaman ki bor. Ha şundan o zaman. Bu hozir $300. $300'deki, $310'lik yem bor. $310'lik yem bor. $310'lik yem bor. Bu ne kilometre yürü biraz, bir zarada? Bir zarada buna 300 kilometre yürüydü akacan. 300 kilometre. Yani 50'de deydi, 50'de siyalgan, 300'de yürüydü akacan. Ha o yakşı bese, kaptala yürü biraz. Yürü, yürüydü, kulak haklasın. Hmm. Narhı $300. Naliçiga bor aka, doğru mu? Bor. Harfi zaranglardan bor. Keyingisi bu benzinlik muravimiz ha. Bu Alp Motors yangi brendimiz bu. Bodo Motors bilan qo'shma korxona. Qo'sh benzinligimiz. Bularni qarang, 600 kiloligimiz. Bu Alp Motors 600 kiloligimiz $1450 turadi. Benzinlik. Benzinlik, radiatorlik, panelli skorsi, hamma narsasi bor. Arqa oldin yuriydi. Shuni xuddi shuni 300 kiloligimiz bor. $1350 munisi. Bu lekin motor benzinlik. Motor ikkalasi ham benzinlik ekan. 150liklik motor qo'yilgan. Kategoriyasi so'raydimi? Bularda so'rash kerak. Endi ma'lumchaki kichikligini hisoblan so'ramasa ham bo'ladi. Qishloq aralarga minib yursak, hech kimning ishi ham yo'q, gayi yo'q. Bizlar qishloq aralarda kategoriya, lekin benzinlikka so'rayapti deydi. Xullas, bu 500 kiloligi, 600 kiloligi, $1450. $1450. Bunisi 300 kiloligi $1350 akajon. 1350. Buni 800 kiloga 400 kilo deb yuritadi xalq. Mana radiatorlari bor hammasini. Suvlik, panelli, povishenniy skorstargacha bor. Kaska, ish, damkra, balon kluch, balon, kurtka, Alp Motors brendi tushirilgan. Hamma komplektatsiyasini beramiz akajon. Ha, komplektiga shu agar xarid qilsa shu narsalar beriladi. Beriladi. Xo'p, bu chaqa bu benzinlik mi bunda? Bu elektro akajon, pol kabina deyiladi bu. Aha, elektro variantimiz 1 tonna 200 ko'taradi. Aha. O'sh 63 batareya bilan. Aha. O'sh 1.5000 motor miyasi. Aha. Bort arqa bort uzunligi 1.80lik. Aha. $1250 akajon bu. Bu narxi 1250. Optim narxi $1250. Optim narxlari. Haqiqatda ham. Xo'p. Bir zaradlar necha kilometr yurib beradi aka? Primerna. Tahminen 50 deyiladi, bizaga 50 deyilgan, lekin odamlar 80 tarafga yurib kelganlar bor. To'g'ri, ha, yaxshi bo'ladigan bo'lsa, ko'proq yurib beradi. Beradi. Endi shuni biz oddiy varianti. Oddiy varianti bez kabinaligi. Bez kabinaligi oddiy varianti akajon. Buni narxi necha pul akajon? Bularning narxi akajon, xo'sh, $1000 boshlanadi, $900 garimizdan bor, hozir sklatda bor, bizda hozir qolmagan. Sklatda bor, hozir joyimiz kichikligi uchun bera ketirmaganmiz, $900 boshlanadi. Bunisi $1000. Ha, bu $1000. Ha, 58 akkumulyator, 1.5000 motor miya, 1.80lik uzunligi, bort uzunligi orqasini, 1.30 ga 1.80. Avtokredit qanaqa bo'ladi aka? Kredit bo'ladimi?
bizler özü optimda satamız. Gecem kredit degan namız yok. Lekin kredit taşkilatı var. Kesel aylar taminatçılar var. İşonç var. İmkan var. Bize buradan alıp, bizden alıp yaradı. Uzak çıkmaydı. Mesela şu neyse 12 milyon 600 bin sege. Kesel aylar. Mesela 15, 16, 18 milyonga varmaydı. Kredit alıp yaradı. Bir tonlar gemisinde. İşonçlar bile. Eğer özler kesel nasıl bilse? Karatın mokçu bilse. Karatın mokçu bilse. Bol. Kredit taşkilatlarımız bu kredi yaradı. Özümüzden fakat optim narxlar bizada keçir. Xo'p, keyingisi aka bu. Bunimiz kabinalik deyiladi. Kabinalik 800 kiloligimiz 600-800 deb yuritiladi kabinalik. 58 akkumulyatorlik 1200 motor miyasi akajon. 1200 chiqadi motor miyalari. O'sh biri 60ga, biri 10 arqa bort sig'imi, xo'p, uzunligi 400 pokrushkalar arqa oldin. Bular akajon 1250 dollar qo'yamiz optim narxlari. 1250 dollar. Bu endi sovuqqa ham aka ketaveradi, to'g'rimi? Shunaqa, issiqqa ham, sovuqqa ham, issiqqa portchkalari bor, ventilyatorlari bor, pechkalari bor akajon. Ko'pchilik endi qish paytiga aka oilaviy, masalan, ayoli bilan ishga borishga, yaqin oraga, yoki bo'lmasa bir kaltakultaga ishlatishga kerak bo'ladi-da shu xullas. Issiqqinada kabinasi. Shunaqa. Nech pul dedingiz? Buni 1250 dollar optim narxlar akajon. 1250 dollar mototsikl rullik kabinalik murabiyimiz 800 kiloligimiz 800 kilo yük ko'tarish qobiliyati. Xo'p, bu Alp Motors'ni benzinlik motordagi mototsikllar, to'g'rimi aka? Shunaqa akajon. Xo'p, bu endi nechta tonna yük ko'taradi aka? Bu 2 tonna deb o'ziga yozilgan. 2,5 3 tonnagacha ham ko'taradi. Nima uchun deganda bort balandligi 1.10. Xo'p, mol toshishga, mol bozorlarga hammasiga yaxshi, qo'y molga yaxshi, bort balandligi 1.10 qilib katta qilib yasalgan. Bularımız da akajon narxları 2100 dollar aka. 200'lik motor qo'yilgan, sadece 250'lik motor qo'yilgan bularga. Bu ham O'zbekiston ishlab chiqaribdi aka, yo'q O'zbekiston Alp, Bodo bilan Alp. Buni e'tibor beramiz. Benzinlik motor. Panejni povishenni skorostlari, hamma narsasi bor akajon. Suvni bak, vadimni yaxlashdin, ya. Vadimni yaxlashdin, hamma narsasi bor. Alp Motors. Bunda ham radiatorlari. Kaskaya hamar insan koşu verildi. Bana bu yük konası. Kuzufu. Şimdi mesela kışlak şaraitliğe, bozor uçarga boraman deyken akalarımız bölüşü mümkün. Mol bozorga, köy ortu boraman, yo mol ortu boraman, yo mayda mol ortu boraman deyken olaga. Aynı mudda o. Numa deydi. Olasız şuna yine mazza kılıp işletasız. Hoy bayız da bunlar işte bana köyü turistler Alp Motors, Bodo Motors kampanyaları bulan hamkorlikte bana buna hangi benzinlik murabiylarımız işlep çıkarış yölge koyuldu. Kullas rastkodları ötekem. Orkaları resorda. Ramaları git borberamız. Motorları benzinlik motor. Vadim noy ahlaş dini. Radyatörleri hemen arsası bor. Kullas bir tonnadan 4 tonna geçe yük götürüş kabuleti giyge murabiylarımız. Kuzufları hem anca yine katta yine orkaları resorda. Körp turusu da bana. Körp. Orkası kuş balonligi bor, orkası yakka balonligi bor. Barchasi haqida ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, batafsil ma'lumotga ega bo'lasizlar. Xo'p, ko'rib turibsizlar, bu tomonda esa eng katta yuk ko'tarish qobiliyatiga ega bo'lgan orkasi kuş balonlik murabiylarimiz ham bor. Mana bunaqangi katta tonna ko'taradiganlar, orqasi qo'sh balon e'tibor beramiz. Balonlar ham anchagina katta, motorlariga e'tibor beramiz. Vadim noy axlajdingiz. Xo'p, narxlari juda arzon narxda. Boshqa murabiy sotadigan magazinlarni hamkorlikda taklif qilib qolamiz. Marhamat, kelib mana shu yerdan murabiylarni olib, sotib tirikchilik qilishingiz mumkin. Xullas bu yerga akalarimizga optim narxda keladi Alp Motors. Orqa balonlariga e'tibor beramiz, qo'sh balonda, resorda. Xullas 4 tonnagacha yukni bemalol ko'tara oladigan murabiylarimiz. Xo'p, xohlasangiz 1 tonnaligi bor, xohlasangiz 300 kilogacha bo'lgan Alp Motors'ni benzinlik murabiylari bor. Mana. Orqalari qo'sh balon, katta tonna, 4 tonnaga, 3,5 tonna, 4 tonnani ham qiynalmasdan bemalol manziliga yetib qo'yadigan murabiylarimiz. Motorlariga e'tibor beramiz, motorlari ham juda zo'r benzinda. Xo'p, bozorga, mol bozorga qo'y tash uchun, mol tash uchun olaman deykon akalarimiz diqqatiga tayyor mol uchun
benzinlik, orkası yakka balonlik, resorda, zadnumosda murayilerimiz. Xo'p, bularga aka propan o'rnatsak bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, benzinni ham ko'p ichmasa kerak. 5 litr. 5 litr ichadi, 100 litr 100 kilometrga. Xo'p, yana nastroykasi qilinsa, anchagina kam ham ichadi. Xo'p, endi bularni aka narxlari qanaqa bo'ladi? 2200 dollar. 3 tonnaligi. Xo'p, 500 dollar 4 tonnaligi. 2500 dollar 4 tonnaligi. 2 tonnaliklarimiz 1750 dollar. 2 tonnalik orqasi yakka balonliklarimiz 1750 dollar. Xullas, kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, marhamat, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, rangini farqi yo'q. Siz xohlagan rangni topib bera oladilar akalarimiz. Sifatliligiga garantiya beriladi. Aka, yana aytmoqchimanki, kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchiman deganlarga 4 so'm 5 so'm yo'lga qilib tushirib beramizmi aka? Kesinlar, ko'ramiz. Xudo xolasa, ha, 100% olarman bo'lib kesinlar. Olarman bo'lib kesinlar, xudo xolasa, bonuslar qilib beramiz. Narxdan tushunmasak hamki bonuslar qilib beramiz. Nasib, podarkalar qo'shib beramiz. Podarkalar qo'shib beramiz, ha. Xo'p, ana endi yana bir bor takrorlab o'taman, adresimizni G'ijduvon tumani markazi katta trassani Laylak ostanovkadan shunaygina shaharga kirib kelishga Xo'jay Jahonga qarab yurish. Xo'jay Jahonni ziyoratgohga yurishga svetoforga yetmasdan o'ng qo'lga Bodo Motors'ni rasmiy dileri. Xo'p, ichkariga hozir eng zo'rlari ichkarida. Xo'p, ichkariga kiramiz. Bismillah. Ichkariga kirib turib mana yosh bolalarimiz uchun, kattalarimiz uchun, barcha turdagi mana mashinalar, yoshlarimiz uchun va katta yoshdagi akalarimizga mana murabbiylarni ehtiyot qismlari. Xullas, mana shu yerga bor texnikalarni barchasini ehtiyot qismi mana shu yerning o'ziga mavjud, ko'rib turibsizlar, stelajlarga terib tashlangan. Xullas, ehtiyot qismidan, ha, ehtiyot qismidan muammo bo'lmaydi. Xullas, bu yerga yo'q texnikalarni ham ehtiyot qismini mana shu yerdan topsangiz bo'ladi. Motor, miyalar, xullas, barcha turdagi ehtiyot qismlarimiz bor. Xo'p, endi aka, farzandlarimiz uchun mana shunaqangi mashinalarimiz. Bular aka pultlik, to'g'rimi? Shunaqa akajon. Pultlik. Bular narxi nechi pul? Xo'p, hammasining narxi har xil akajon. Bular 180 dollardan boshlanadi bular. 180 dollarimiz, aha. Bunga maktabgacha boradigan bolalar o'tirsa bo'ladi. Shunaqa akajon. Bu nechi kilometr yurib beradi aka? Endi kilometrini bilmaymiz. U deysizki, masalan, uyda ichiga miniladi uchun bu kilometr bizlarga noaniq, lekin bir kunga yetsa kerak, xudo xohlasa bu narsalar o'zimiz ishlatib ko'rganimiz yo'q. Bu skuter aka. Ha, detski skuterlar bilan. Detski skuterlarimiz yiqilmaydigan noshkalari ham bor. Ha. Oynachalarigacha mana. Oho. Polnosti как положено. Bular narx nech pul aka? Bunimiz 100 dollar akajon. Bunimiz 120 dollar aka. Ha. Xo'p, farzandlarimizga bemor olib bersak. Keyin aloqa formula varianti bor. Aha. Aloqa formula varianti bor. Sport. Sport, ha, 2 xil varianti bor. Bular nech puldan aka? Xo'p, bularning narxi qachon 100 dollardan. Ha, 100 dollardan. Mana kelib turib, mana shu 120 dollarga chiqadimi? 100 dollar shunaqa. 120 va 100 dollardan. Xo'p, aka, endi bu katta insonlar uchun murabbiylarimiz, mana bunday qarilar uchun bor, masalan, mana buni yersamiz. Qarilar uchun ana hozir ko'rib turgan holatingiz yukxona. Aha. Xohlasangiz buni ana bunaqa qilib ishlatsa ham bo'ladi. Aka, bu shahar joyiga bir mazza qilib kechga bobo bibilarimiz, ha, ayollari bilan, kampirlari bilan bobo rolga o'tirsalar, bibi orqaga o'tirib mazza qilib shahar tomosha qilib ketsalar bo'ladi. Shunday. Zo'rligi. Bu narx nechi pul aka? Bunimiz narxi akajon, optim narxlar 800 dollar aka. Optim narxda 800 dollar. Xo'p. Yana kelishamiz, podarkalar qilib, chiroyli qilib beramiz. Xo'p, bularimizchi aka endi. Baykerlarimiz akajon, ana bu benzinniga o'xshash baykerimiz bor. Bunimiz narxi 850 dollar akajon. Aha, 850. Bitta zaryadi bilan 300 km yuradi, tezligi 400. Keyin ana bunoqa variantlarimiz bor. Bularimiz bu 850 dollar, bularni 800 dollar. Dvaynoy batareya, 60 km yuradi, tezligi ham buni 50-60 ga chiqadi. Ikkalasi ham narxi bir xil bularni.
Bu skuterimiz şey. Bu skuterimiz benzinli hesablanadı. Benzinli diye aytıladı. Benzinle yürüydü. Kış bu birinci, ikinci turganı 400 dolar optum narxlari akajon. Oq bilan qorasi. Oq bilan qorasi. Keyingilari 1000 dolar atrofida chiqadi akajon. Optum narxlari. Bular emas benzinli aka ana shular. Shunaqa. Oqgacha. Bu yoq ketadi. Hammasi benzinli. Aha, oqgacha bo'lgani benzinli. Xo'p. Mana bu tomonda ehtiyot qismlarimiz aziz obunachilar barcha motor deysizmi? Faralar, miyalar, xullas hammasidan bor aziz obunachilar. Balonlari deysizmi? Xo'p, mana motorlari yetarlicha bor. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, men murabbiy oladigan bo'lsam, xo'p, nima? Zapchasini qayerdan olaman deb. Aka, yana bir narsani so'ramoqchiman. Elektra murabbiyga xo'p, davlat tomonidan prava joriy qilindimi aka? Yo'q. Qilinmadi. 2025-yilning 1-yanvariga qoldirilgan. Ha, yana 1 yil qoldirildi. Endi qishloq sharoitiga yuradigan bo'lsangiz aka, haqiqatda ham kerak ham yo'q, menimcha nima deysiz? Shunaqa. Daladan uyga, uydan dalaga. Shunaqa, shaharga o'zi probkanda sizdan o'zi bu narsadan yurib ham bo'lmaydi, yo'llarimiz to'g'rilik qiladi. Shunaqa, shunaqa. Xo'p, aka keling. Assortiment yetarlicha bor. Endi o'zimizga yoqqanlarni bir-bir tomosha qilib, narxlarini bilib ketamiz. Bular narxi necha puldan aka? Bularimiz aka yurib beradi. Birinchi, ikkinchi turganlarimiz akajon 340 dollar. 340 dollardan. Aha. Mana bu va mana bu. Shunaqa. Xo'sh, bular bir o'rindiqlik, ha? Ha, bir o'rindiqlik. Keyingilari 400 dollar ana bulari. Aha. Bularimiz, keyin 400 dollar. Qolgan 3 tagacha ana ularimiz 600 dollardan optim narxlari akajon. 550-600 dollardan qolganlari. Xo'p, endi aziz obunachilar, hozir bu yerga ajrata olmasligimiz mumkin, terib tashalgan. Xo'p, siz o'zingizga yoqqanini, o'zingizga qiziqtirganini va pulingiz yetganini bemalol telefon qilib, shu telefon orqali bemalol so'rashingiz mumkin. Xo'p, keyingilarcha aka bular. Xo'sh, bularimiz 420 dollardan chiqadi akajon. 420 dollardan, bular arzonroq. Bular ham bir kishilik, qizlar uchun, ayollar uchun, yosh bolalar uchun bo'ladi. Shunaqa akajon. Xo'p, qator hammasi narxlari pasti bir xil, shuni ko'rsangiz, bitta o'rtasiga mana buni yasamiz 300. Bu ana shu. Ha, 320 dollarlik qolgan, qolganlari hammasi o'sha 420 lik, shuni orqa oldim ko'rsatsangiz ham. Mana. Mana shular hammasi mana bir xil narxnavoda. Endi bulacha aka. Bularimiz akajon 220 har xil bor ichida, 200 dollar, 220 dollar, 250 dollargacha bor akajon. Ha. Ama sar kala kere. Şimdi olup mazakla minik kere daha ki. Kesala hamma yani şun türü. Kursatıp konstrüksiyasını ha ki. Şuna kadar. 100 kilo geçe kötü arada hamma suyan bulanı. Şu uç 250 dolarlık ile 200'den 250 dolar geçe bir gün hamma 100 kilo geçe kötü arada. Bularımız 120 kilo. Eymal oldu. 150 kilo geçe kötü arada kere. Hıyıp. Zakretlerin bu rakam ha ki. Ha. Bula yüşen. Balonlarımız. Bu elektromurabi. Shunaqa, bu 800 kiloligimiz akajon. Bularimiz 400 dollar chiqadi bularimiz. Aha, mana shu hozir minib turganimiz 900 dollar chiqadi. Keyingisicha aka. Bunisi 850 dollar chiqadi, 300 kiloligimiz. 300 kilolik 800. Qancha dedingiz? 800 da. 800 850 dollar chiqadi. 850 dollar. Mana bu cha aka, yashil. Bunimiz akajon musor ovoz musor toshishga chiqarilgan bu. Mo'ljallangan. Bular mo'ljallangan. Bunimiz 800 dollar chiqadi akajon. Shu musor ovoz ha? Ha, 800 dollar atrof chiqadi. Bu zakret ichiga yopig'i. Zakretimiz akajon 650 dollar atrof chiqadi. Bu shahar ichiga zo'raganda shahar ichiga shunaqa yurishga. Ha, o'zi turistlar uchun yaxshi. Turistlarga mo'ljallangan. Keyin aroqroq variantlarimiz bor akajon. Polshani ko'rmoqchiman aka, borib. Mana 3 balonli. Aha, 3 balonlik. 600-670 atroflari chiqadi akajon bularimiz. 600 dollar atrofi chiqadi. 3 balon 650-600 dollar. Nechta kanda yurmaydi aka bu? Bularimiz akajon 50 kilometrgacha yuriydi. 50 kilometrgacha yurib bera oladi. Keyin ana bu bayklarimiz kichkinalardan bor akajon. 550 dollarga chiqadi. Assalomu alaykum aka. Mana bularimiz kamerlarimiz, mana pokrishka, balonlar. Xullas hamma zapchasidan bor. Daje mana e'tibor bering. Mana bunaqangi. Mana bunaqangi ehtiyot qismlarigacha bor aziz obunachilar. Men qo'yil qoldim. Mana shulargacha bor. Mana. Mana vilkalar deysizmi? Shu rulniki menimcha. Tablolar, faralar. Diskalarga e'tibor beringlar. Diskalarimiz. Faralar aytib o'tganimizdek, mana shunaqangi zapchaslar, diskalarimiz.
Xo'p, barcha ehtiyot qismlar bor mana. Gaz ruchkalari deysizmi? Nima desangiz, hammasidan mavjud. Vilkalarimiz, motor, miya, xullas, tablo. Mana o'ylashim bo'yicha sizga qanaqangi murabbiy bo'yicha ehtiyot qism kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerdan topishingiz mumkin. Mana amortizatorlarimiz, kreylolarimiz. Xullas, agar bular komplekt bo'ladi menda? Bular komplekt, ha? Qo'yib olamiz, shundagina o'rnatamiz. Gaz ruchkalarimiz. Shunaqa. Gaz ruchkalarimiz ham 25 ming so'm, 20 ming so'm har xil akajon, optim narxlari. Hammasidan bu. Hammasi optim narxlari akajon. Qo'yib, zapchaslar ham ko'p qimmat bo'lmagan narxda, to'g'rimi aka? Optim narxlarda. Optim narxlarda. Xullas, mana shu yerdan kelib xarid qiladigan bo'lsangiz, barcha ehtiyot qism, elektromurabbiy, skuterlarimiz hammasi optim narxlarda birinchi qo'yil. Bodo Motors kompaniyasini zavodida qanaqa narx bo'lsa, bu yerga ham xuddi shunaqangi narxnavob. Sababki rasmiy dealer, rasmiy dealer bo'lgandan keyin optim narxlarda sotiladi. Diskalarga e'tibor beramiz. Diskalar ham qayrilgan bo'lishi mumkin. Masalan, ishdan chiqqan bo'lsa ham bemalol kelib mana shu yerdan xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, boshqa kompaniyani murabbiylariga ham ehtiyot qismdan top bera olamizmi aka? Shunaqa top bera olamiz. Top bera olamiz, nasib bo'lsa. Xudo xohlasa bor. Xullas, kim nima niyat bilan kelsa, hammasini nasib bo'lsa, qanaqa zapchas qidirib keladigan bo'lsa, barcha zapchaslarni topib oladilar.